Qiling. Er-xotin bo'lsa, Allohim nima niyatingni bo'lsa, Alloh niyatingni bersin hamisha. Xudoyo, Xudovonda hajlarga nasib qilsin. Bu qilgan mehnatlaringni, hajini hamisha Alloh bersin. Allohu akbar. Xudoyo mingtaga kirib yuring. Yana Assalomu alaykum. Ushbu kechani qatnashchilari, avvalambor hamma xush kelibsizlar. Man Qodirjon Imonxon buvijonimni hech qachon bunaqangi xursandchilik, xush chiroyli chavandoz ham sarishta tarbiya ko'rmagan ekanman. Shunchalik qilib tarbiyalabdilar Gulnozaxon qizimizga, yonidagi yordamchilarga, hamma ota onalar nomidan chin qalbdan muborakbod aytaman. Bundan ham bundan yaxshi qizlarni, farzandlarni, yigitlarni tarbiyalashga qodir qilsin Allohim. Sog' salomat yuring. Bular ham har doim bergan tarbiyamizni oqlaydigan umiddamiz. Xudo xohlasa, yaxshi o'qishlarda o'qib, kimni qo'lida tarbiya olgansan desa, Gulnoza Mahmudovani qo'lida tarbiya olganman degan tashakkurnomani berishiga ishonchimiz komil. Doim sog' salomat yuringlar. Mana kamera ukamizni ham, hammalar mana shu yaxshi kunlarda yonimizda turishibdi. Hammalarga sog' salomatlik tilayman. Ilohim, yaxshi kunlarda uchrashaylik. Выпускной удался, было очень красиво, замечательно. Спасибо вам за труд и терпение. Всего хорошего нашим детям. Всех поздравляем. Спасибо вам большое. Yaxshi kunga har bir lahza, har bir onning, har bitta insonning, yurtning, zamonning. Selfi qilib kulasizlar-ku. O'zim qanday ko'tar? To'rtinchi qizi, to'rtinchi qizi. To'rtinchisi. Ashuna turamiz, qimlamaymiz, yaxshi, yana bitta kadr. Ko'z yummaymiz. Hop turing, hop turing. Qaraymiz. Yana bitta kadr. Hop.